Hey, hammaga assalomu alaykum. English Focus kanaliga xush kelibsiz. Bugungi darsimiz this, that yoki bo'lmasam this yoki bo'lmasam those. Mana shu so'zlarni ishlatilishini ingliz tilida ko'rib chiqamiz. Bu beginner darajasidagi darslar hozir ketyapti ingliz tili 0-dan. Agar siz bu kanalga endi qo'shilgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutib qo'ymang. Videoni oxirigacha ko'ring va undan tashqari bizda playlist bor ingliz tili 0-dan degan. Boshdan boshlab ingliz tilini o'rganishingiz mumkin. Bo'lmasam boshlaymiz. Endi ingliz tilida deb boshlashimga hojat yo'q bo'lsa kerak, biladi hamma. Shunaqa so'zlar bor. This is that is mana shu ikki xil aytaylik so'z bor. This bilan that. Bularni umuman olganda tarjimasi nima? This degani o'zi bu. Bu shu bu mana shunaqa ma'noda keladi. That bu anavi. Anavi. Mana shunaqa ma'noda keladi. This is a cell phone. Bu telefon. Aytaylik, to'g'rimi? Uyali aloqa telefoni. That is a camera. Anavi kamera. Tushunarli? Ya'ni menga yaqin turgan narsa, meni qo'limda turgan narsa yoki meni yonimda turgan narsa, bunga biz this deb boshlaymiz, ya'ni this is deb. Lekin uzoq joyda turgan bo'lsa, aytaylik qanaqadir masofada turgan bo'lsa, mana misol uchun mana hozir men sizlarga kamera qarshisida gapiryapman. Kamera bilan meni o'rtamdagi masofa o'rtacha 1 metrdan sal uzoq, yanaqaroq, uzoqroq. O'shaning uchun men taxminan that is deyman. Yoki bo'lmasam 10 metr naridagi odamni ham siz that is deb aytsiz bo'ladi. Tushunarli? Endi this is bilan that is ni ko'plik shakli ham bor. Buni ko'plik shakllari alohida. This ni ko'plik shakli this hisoblanadi. Ya'ni this tarjimasi bular. Aytaylik, hozir meni qo'limda ko'p narsa yo'q. Mana bitta har xil markerlar bor. Qo'limda markerlar, to'g'rimi? Mana 3ta marker. Men aytaman. These are markers. These are markers. Bular markerlar aytaylik. Bular markerlar. Lekin men uni uzoqqa tashlab yubordim. Uzoqda yotibdi, qattadir. Can you bring me those markers? Menga anovi uzoqdagi markerlarni olib bera olasanmi? Kimlardan so'rayapman? Olib kela olasanmi? Ya'ni that ni ko'plik shakli those ekan. Those bu anavilar ko'plik ma'nosida keladi. Endi it is degani bor, to'g'rimi? It is. It is bu o'zi bu deb aytiladi. What's this? What's this? Bu nima? It is a cell phone. Bu telefon. Bu xuddi o'sha this is bilan bir xil keladi desa ham bo'ladi. O'zi ishlatilayotganda it is, this is ishlatavorasiz. Umuman olganda qisqacha bugungi darsimiz shundan iborat. Men ko'rasizlar, sizlarni qiynayotganim yo'q. Sizlarga juda ham nima deydi, osonroq shaklda, osonroq usulda tushuntirishga harakat qilaman. Qolgan darslarimda ham ba'zi darslarim uzun bo'ldi, ba'zi darslarim kam bo'ldi, qisqa bo'ldi. O'shaning uchun buni to'g'ri tushunasizlar. Endi bu mavzuga bog'liq. Men endi ikkita mavzuni bitta qilib qo'shib o'tkim kelmadi, chunki bu meni nima deydi, strategiyamga ham, bu meni o'zimni planlarimga ham to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun ba'zi darslarni bo'lib o'tyapman, sizlarga qiyin bo'lmasligi uchun. Agar siz bizani anchadan beri kuzatib borib, English Focus kanalini, hali Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, mana bitta Telegram kanalimiz chiqadi va undan tashqari opisaniyaga ssilkani qo'yib qo'yaman. Telegram kanalimizga o'tsanglar bo'ladi bemalol. U Telegram kanalimizda biz har xil o'sha shu ingliz tili bo'yicha har xil suhbatlar qilib turamiz. Bu gruppada suhbat qilamiz, a kanalda har xil ma'lumotlar berib boraman va o'zimni shaxsiy YouTube kanalim ham bor.
Farhod Hakimov deb o'zim ismimga ochilgan. O'tdi men ko'proq vloglar yoki bo'lmasam shaxsiy videolar, intervyular shunga o'xshagan narsalar chiqaraman. Kirib ko'ringlar, videolarni ko'ringlar. Agar yoqsa, u yoqqa ham obuna bo'lib qo'yinglar va agar English Focus kanaliga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, unda obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada sizlarning fikrlaringizni kutib qolaman. Va umumiyanda azgina zeriktirib qo'ygan bo'lsam, bu uchun ham uzr so'rayman. Albatta, keyingi darsda undan ham qiziqarliroq qilib o'tishga harakat qilaman. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Goodbye.